سلام اسمیز نما؟ یزاسه یوشیز نیچی ده؟ دقز دم روز دلیگه قنج دم بری کلس؟ بریل دم بر بریل دم بر ترگیت گم نگه ترگیت دلیگن سیز؟ مسیو قده ترگیت ده؟ استاز لارم دیسک استاز خوزر گیچن خوی نما؟ مسیو قمید؟ درس یخشتو چندر برمید نما قمخر سیزنده؟ کتب قلس می ترگیت ده؟ یک روز نیلس دلیگن تم Rus tilini boshqa o'rganmaysizmi? Yetadi-ku. Zo'r bilasizmi? Menga nima mavzuni tushuntirib bera olasiz? Sishesiz. Qani tushuntirib bering? Sishesiz esa отвечает на вопросы кто что, одушевлённый и неодушевлённый. Например, кто учитель, кто сестра, кто сестрёнка. А на неодушевлённый парта, чашка, свет и так далее. Ma umuman rus tilini bilmayman. Rus tilida gapirishim uchun nima qilsam bo'ladi? Bemalol svobodno gapirishim uchun. Svobodno gapirish uchun siz ko'proq rus tili kitoblarini o'qib i ko'proq obshatsiya qilishingiz kerak. Obshatsiya qilishga menda hech kim yo'q. Hammasi o'zbek tilini biladi, o'rtoqlarim hammasi o'zbekcha gapiradi. Nima qilsam bo'ladi? Sizga qiyin bo'lar ekan o'rganish uchun. Siz men bilan obshatsiya qilmaysizmi? Menga ustoz bo'lasizmi? Hali o'zim rus tilini kitob 3-chi kitobni tugatolay. Tugatib bo'lganingizdan keyin berasizmi? O'rgatasizmi? Bo'sh vaqtingizda nima qilasiz? Ko'proq multfilm ko'raman. Qanaqa multfilmlar? Ruscha. Ruscha? Qaysi? Oti nima? Har xil. Masalan? Masalan Sofiya. Sofiya nima haqida u? Kichkina malika. Kichkina malika. Kichkina malika bo'lish xolismi? Xolisizda? Xolamisizmi? Yaqinda qanaqa bayram kelyapti? Yangi yil. Nima kutasiz qorbobodan? Qorbobodan kutib bo'lmaydi-ku? Nega? Qorbobo sushisi chiqmaydi-ku? Qorboboga ishonmaysizmi? Nega? Oyam qorbobo yo'q degan. Qorbobo yo'qmi? Ana mana bunaqa soqollar taqib kelarganlar-chi. Ular oddiy bitta odam olishadi-da, xuddi shunaqa qilib yolg'on aytib qolishadi. Unda haqiqiy sovg'ani kim beradi? Onalar. Onalar? Qanaqa qilib berishadi? Sizlardan bektib archantaga qo'yib qo'yishadimi? Qattan bo'lib qolgan suvni. Chunki singlimga shunaqa qilishgan. Ha, siz katta qiz bo'lib qoldingiz-da. Menga endi biz 25-chida utrenikimiz bordi. O'sha utrenikka oyim sovg'a qilamiz-da. Juma kuni opam olib borib tashlab kelarlar. Keyin uni qorbobo yolg'on ekan qorbobo menga berdi. Yolg'on ekan qorbobo qor qizlarchi. Qor qizlar ham siz shesto aytqimaydi. Ha. Qorbobo bo'lgan bo'lmagan ekan qor qisqatdan o'zi. Ha, to'g'ri. Anuchi aytishadi-ku qorbobolar uzoq davlatlarda yashaydi. Qorlardan yasaladi, muzlardan yasaladi deyshadi. U narsa yo'q. Uni men kinolarda ko'raman, lekin o'zim xat yozganman, lekin olib kelmagan. Ha, o'shaning uchun ishonmaysiz? Ha, tushunarli. Ruschada she'r aytib bermoqchi edingiz menga. Здравствуй, дедушка Мороз, отдохни немного. Ты большой мешок принёс и устал с дороги. Мы тебя повеселим, спать, конечно, не дадим. Мы станцуем для тебя. С Новым годом, всех ура. О, молодец. Ismingizni menda esimdan chiqib qoldi. Bilaman, ismingizni hazillashdim. Hazil qilib turasizmi? Yo'q. Umuman. Seriozni bo'lish yoqadim. Yo'q, kulasiz-ku. Hayajonlanmasmi? O'rtoqlaringiz bormi? Ko'p emas. Nega? O'zi sinfda hamma pashti rusda, pashti hamma emas, o'zbeklar ko'proq. Endi yoqmaganimgami, yo uy sinfda eng kichkinasi bo'lganimgami, hech kim yoqtirmaydi. Sizmi? Yo, ikkita o'rtog'im bor. Ikkita o'rtog'ingiz? Yaxshi o'rtoqlar qanaqa bo'ladi? Yordam beradi. Yana? Nimadir yecholmayotganimda yordam beradi. Yolg'on gapirish yomonmi? Yo'q. Ko'p yolg'on gapirasizmi yoki umuman gapirmaysizmi? Ko'proq. Ko'proq? Nega? Nimadir yomon eshitib qo'ysa?
yomon ish qilib qo'ysiz, uni oqlash uchun yolg'on gapirasiz. Rostini gapirsangiz-chi? Urushadi. Urushaverishadi. Urushdan qo'rqqancha yolg'on gapirasiz, lekin boshqa vaqt yolg'on gapirmaysizmi? O'rtoqlaringiz aldamaysizmi? Oyizlarni yaxshi ko'rasizmi, adizlarni? Oyimni. Nega? Chunki nimadir so'rasam, oyim agar pullari bo'lsa, olib beradilar, pullari bo'lmasa kutib turadi, kutib turadilar. Oilada nechtasizlar? 3ta. 3ta qizmi? Yo'q, 2ta qiz, 1ta oyim. 2ta qiz, 1ta oyiz. Opangiz bormi, ukangizmi? Opa. Necha yoshli ular? 11. 12-ga kiradilar, 14-yanvarda. 14-yanvardan tug'ilgan kunlari. Qanaqa kun 14-yanvar? Din zashinniki. O'g'il bolalarni kuni. Oyizga sovg'alar berib turasizmi? Ha, 8-martda. Nima bergansiz? Pul yig'ib gul olganmiz. Opangiz bilan? Opangizni ko'proq yaxshi ko'rasizmi? O'rtoqlaringizmi? Opam. Opangizga dardlaringizni, sirlaringizni aytib turasizmi? Sinfingizda klasskom bormi? Klasskom 1 sinfda bor edi. Hozircha? Hozir yo'q. Ha. Klasskom bo'lishni xohlaysizmi? Ha. Qanaqa klasskom nimaga qarab tanlashadi? Yaxshi o'qishiga, yozishiga, shunisiga qaraydi. Sizni qamasmisiz? Endi yozig'imni to'g'rilasam, o'qishimni to'g'rilasam, men ham klasskom bo'laman. Hamma fandan 5mi? Yo'q. 4 bormi? 2ta fandan. Qaysi fandan? Matematika, rus tili. Rus tili? Rus tili de to'g'rimi? Nega? Zo'r bilasiz-ku. Bilmadim, odam o'zida qanaqa poddержлар beradi. Nima edi? Propushni buqvala qo'yish kerak edi. O'shanda qiynalib qolasiz-da. Ha, 3-chi. 3 yo'q. Olsangiz nima qilasiz, 3 olsangiz? 3 olsam, oyimdan kaltayim. Uralami? Yo, urish. Urshalli. 2 olsangiz-chi? 2 yo'q-ku. Umuman 2 olmaganmiz. Olib qo'ysangiz. 1ta olganman. Nega? Prirodadan narsa chizishim kerak bo'lganda, men unga qaramaganman, keyin творческая работа bo'lganda, qop ketgan o'shanda o'yin. Rasm chizish yoqmaydimi? Yo'q, rasm chizish yoqadi, men esimdan chiqib qolganda oyim indamagan. Bu o'zi aytgandagi, agar rasmdan bo'lsa, men indamayman, vaqt qolgan fanlardan bo'lsa, endi bo'lmaydi deganlarda indamaganlar. Targetga qanaqa qilib kelgansiz? Targetga oyim jo'natgan. Oyiz jo'natganlar? O'zi botga pachmuchkaga ham kelganman o'zi. Maktabga chiqmasdan oldin. Ha. E'zoza menga ruschada so'zlarni tarjima qilishni menga o'rgating. Masalan, isming nima deyishlarni, yoshing nechada deyishi. Oning uchun siz o'zingiz qo'lingizga bizning uyda ko'pda bunaqa narsalar. Ikkita kitobim bor. Ichida hamma narsa so'zlar bor-da, ana to oxirgi so'z, so'zlargacha harf kechadi. Siz o'shani sotib olingda, hammasini yodlasiz, siz hamma narsani bilasiz buni. Hozir nima o'rgatasiz? Hozir. Ansora. Ansoramu? Qatta yashaysan degani, qatta degani где? Где? Yashaysan degani живёшь. Живёшь. Где? San или siz yashaysiz degani где вы или ты живёшь? Где вы живёшь? Где вы живёте, брат? Где вы живёте, те? Те. Яна? Менге оқып қалды. Оқытушылық қарайын менге. Бопты, қарайын. Эзозы ма онамны яхшы көремін. Йоки ман онамны яхшы көремін. Я люблю маму. Я люблю маму. Своего? Своего? Маму. Маму. Маму, кого чего? Любишь кого чего? Маму. Кого? Бо'lsa kimni bo'ladi? Ha, rahmat. Yana siz bilan ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, o'qituvchilik qilganingiz uchun, menga so'zlar o'rgatganingiz uchun rahmat, Ezoza. Yana keling, xo'p? Mayli. Xayr.